Voy, qornim ochib ketdi, soat 12 bo'ldi-ya. Nimadir yesam-da. Azizaxon, Kim gapiryapti? Kemani och. Har doim soat 12da meni ocharding-ku. Voy, холодильник dan ovoz kelyaptimi? Yo, man ocholmayman endi, man dietadaman. O'zi zo'rg'a ozdim. Isib ketayotganimdan, qornim ochganidan холодильник dan ovoz kelyaptimi? Derazani ocha qoling. Hoy hoy, oynani ochma. Ozg'inligingdan uchib ketasan. Bir marta dietangni buzsang, hech nima qilmaydi. Kel yonimga. Voy, rostdan ham bir kun buzsammikan? Qornim ochib ketdi. Jonimga tegdi dieta. Voy. Aa! Yo, ochmayman, yemay qo'ya qoling, uxlay qoling. Bom bom, çal oynasın çal.